kelibsiz Yulduz Shamsiddinovna. Assalomu alaykum. Lekin assalom. Taraflar dasturida mehmonisiz va kutilgan insonlarimizdan birisiz. Kelishingiz va sizni taklif qilganimizdan keyin o'tayotgan o'sha o'rtadagi jarayon O'zbekistonda emasligingiz haqida bir eshitdik. Kino masalasida boshqa davlat ekanligingiz va kelganingizdan keyin bu joyda ko'rish va siz bilan suhbatlashish anchagina tomoshabinlarimiz uchun qiziq bo'ladi. Gerçi şahsi hayatınızda tekişli bazı bir masalarını çekilip ötsek de. Rahmat. Ve hemen uzun şahsi hayatı uzun için kızı ve başkalar bilişini hoklamaydı. Bunu kaçan geçe masalarını şahsi hayatı hakkında yapırış hoklamaydı insanı mı diye böyleyiz? Şimdi birinci navbette insanın uzu tayar buluş gereği. Kana kadar bir malumatını beriş için ya ki hayatı da kana kadar yangi bir hayotga qadam qo'yayotganda o'ziga ishonch hosil qilgandan keyin tayyor bo'lgandan keyin aytishi kerak deb o'ylayman. Mendirman Jaloliddin teleserialimizning syomkasiga ketganimizdan keyin hamma biladi biz 2 oy, 3 oy u yoqda ot qilich darslarini olganimizdan keyin pandemiyaga to'g'ri kelib qoldik. Pandemiyaga to'g'ri kelganimizdan keyin yo'llar yopildi va biz o yerda qoldik. Bilasizmi, shunaqa bir ma'lumotlar keldiki, o'sha payt ba'zi bir aktyorlarimizga buvim o'tib qoldi deyishdi. Birisi amakim o'tib qoldi dedi, birisi yana bir kimdir o'tib qoldi dedi. Endi ichimizdan nima o'tayotganini o'zimiz bilamiz yo'qda. Oilamizdan uzoqdamiz, hamma yo'q yopu. Juda qiyin masofadan yordam berish. Shu borada qiynaldik, bilasizmi? Va o'sha paytda biz misol uchun darslarimizni davom ettirdik. Turk aktyorlari bilan birgalikda ishimizni tugatganimiz yo'q. Pandemiya bo'lishi bilan birgalikda biz serialimizning ssenariysini to'g'risida ish olib bordik. Bilasizmi, bu insonlar bizga juda ham katta dalda berdi. Nima yordam kerak bo'lsa, qanaqadir tushkunlikka tushib qolmanglar, biz oldingizdamiz. Deb bizga yordam berishdi ular. Ya'ni yolg'izlatib qo'ymadi u yerda. Butun pandemiya o'tib, biz serialimizni syomka jarayonini boshlab tugatganimizdan keyin birinchi bo'limimizning premyerasi bo'lib o'tdi O'zbekistonda va biz bu yerga keldik. Va bilasizmi, meni xafa qilgan narsa nima? Biz u yerda juda katta mehnat qildik-da. Kimidir qo'li sindi, kimidir oyog'i sindi, kimidir mazasi bo'lmadi. Pandemiyada oilamizdan uzoqda qoldik. Shularni hammasini ko'rganimizdan keyin premyeramiz o'tdi-ku, birinchi bo'limimiz premyerasi. Va men Emre'ni rostdan ham bizni Jaloliddin Manguberdini obrazini yaratgani uchun qanaqadir kichkina bir hissasini qo'shdi. Chunki men ko'rdim syomka jarayonida u bolani qanaqa ishlashini, qanaqa jonini berishini. Juda hayajonlangan edi u kelganimizdan keyin. Qanaqa o'tarkin, yaxshi o'tarmikin, yo'qmi? Biz ham prямой efirda o'sha paytda birinchi marta birinchi bo'limni tomosha qildik-da. Va sahnaga chiqqanimizdan keyin men uni tabrikladim. Tabriklayman seni dedim. Juda ham yaxshi ish chiqarding dedim. Va shu narsani u yoqdagilar syomka qilib juda bir yomon ma'noga olib ketib qolishdi bu narsani. U video chiqdi. Insonlarning muhokamasimi? Juda og'ir keldi menga. Juda qo'pol kommentariyalar keldi. Bilasizmi, nimaga og'ir botdi? Biz u jarayonda yashab, hammani ishga bo'lgan munosabatini o'sha yerda bildik. Bu loyihada har birta inson ishoning qo'lidan kelgancha harakat qildi zo'r qilib chiqarish uchun. Bilasizmi? Serial boshqa tomonga bo'lib qoldi. Bu narsa boshqa tomonga bo'lib qoldi. Qilib kelgan mehnatimiz baribir endi masshtabli loyiha, birinchi bor Turkiya bilan hamkorlikda olingan loyihalardan biri bo'ldi. Bu bizga uchun juda ham hayajon. Umuman biz kutgan narsalar umuman boshqa narsaga aylanib ketdi. Tabiiyki, u narsalardan chiqib ketganman, chunki u kommentariylarni tagiga endi erkak kishi ham yozadi, ayol kishi ham yozadi. Erkak kishi bilasiz qanaqa qo'pol kommentariylar yozishi mumkin. Xullas, shunaqa narsalar nima qilib ketdi? Chunki meni ham uyimda ota-onam bor. Meni ham uyimda akam bor. Va bitta mana shu harakat mana shu narsalarga olib keldi-da. O'shaning uchun har doim inson tayyor bo'lganda o'sha javobini berish kerak. Bugun nimalardan ehtiyot bo'lyapsiz?
yomon narsalarni o'ylamaslikka harakat qilyapman. Niyatni to'g'ri qilishga harakat qilyapman. Inson qaysidir yoshga kelgandan keyin huzur, tinchlikni xohlab qolar ekan. Va shu tinchlikni asrab bilish uchun qo'lidan kelgancha hamma narsa qilar ekan. Hozirgi kunda men shu narsani qilishga harakat qilyapman. Sizni tinchligingizni nima ta'minlab beryapti? Halovatingizni nima ta'minlab beryapti? Oilamni sog'ligi, oilamni oilamni tinchligi menga tinchlik beradi. Tanlovlaringizni qay darajada shaxsiy fikrga egasiz? Kimga ishonasiz tanlovlaringizni? Kimga suyanib, qanday bir omillarga suyanib tanlov qilasiz? Qanday tanlov bo'lishidan qat'iy nazar. To'g'riligini kim tasdiqlab beradi masalan? To'g'riligini hayotimda 3-4 kishi bor. O'sha insonlarga men hamma narsani ishonaman. Hamma narsani maslahatlashib ko'raman. Va shu insonlarga ishonaman. Payti bo'ldi. O'rtog'im bor edi oldimda. O'rtoqlarim bor edi, do'stlarim bor edi oldimda. Shunaqa paytlar keldiki, men bitta o'zim qolib ketdim. Keling, aybdor qidirmaymiz-u, o'sha yolg'iz qolib ketishi nima bilan bog'laysiz? O'sha payt yolg'iz qolib ketishingiz. Men hech kimni aybdor qilmoqchi emasman bu asnoda. Bu borada hech kimni aybdor qilmoqchi emasman, lekin Xudoning o'zi bizga sinov bergandan keyin oldimizda kim qolish qolmasligini ko'rsatib berar ekan. Misolchi, men hech qachon o'ylamaganman, shu men bir o'zim qolib ketaman. O'rtoqsiz, do'stimsiz qolib ketaman, juda bir qiyin vaziyatda. Yaxshi ham shunaqa bo'ldi. Chunki undan keyin men o'zimni eshitishni boshladim. O'zim bilan maslahat qilishni boshladim. Va yonimdagi bo'lgan 3-ta 4-ta yaqin insonimni fikri bilan, meni fikrim hamohang ekanligini o'sha paytda o'rgandim. Bugun do'stlar qanday tanlashingiz mumkin masalan? Men bugun do'st tanlamayman. Shunda do'st kerak emasmi sizga? Meni yaqin insonlarim bor. Ishonganim ular, o'rtoqlarim bo'lishi mumkin. Bu 4 ta insonni darajasiga qo'ymayman o'zim. O'zim qo'ya olmayman. O'sha 4 ta insonning ichida oila a'zolaringiz ham bor? Tabiiyki. Chunki hayotingizda nima bo'lishdan qat'iy nazar, yoningizdagi oilangizdan, yaqin insonlaringizdan boshqa insonga sizni na sog'ligingiz kerak, na omadli bo'lganingiz kerak. Na to'g'ri bo'lganingiz kerak. Faqat oila. Bunga qachon yetib keldingiz? 3 yil bo'lib qoldi. Demak, o'shandan avvalgi bo'layotgan o'sha do'stligingiz yoki insonlarga bo'lgan munosabatingiz noto'g'ri bo'lganligini his qilgansiz bugungi kunga kelib. Bilasizmi, juda ko'p voqealar bilan ko'rsatib berar ekan-da, Xudoim bu narsani. Lekin bu narsani siz ko'ra olishingiz muhim ekan. Men ko'p narsa, men ko'ra olmaganman shu paytgacha. Misolchi, 3 yil oldingi bo'lgan narsalarga men ko'p narsani ko'ra olmaganman. Ko'rganman, farqiga bormaganman. Bugun qay darajada o'zingizga ishonasiz? Bu qiyin savol. Bilmayman qay darajada o'zimga ishonaman. Lekin qaysidir fikrga kelganimdan keyin baribir shu hayotimdagi o'sha aytib o'tgan insonlarimga baribir murojaat qilaman. Shunaqami-ekan, shunaqamasmi-ekan. Bilaman, ular menga yomonlikni ravo ko'rmaydi va o'zim ham ishonchim hosil bo'lganda va ularning fikriga meni fikrim to'g'ri kelayotgan bo'lsa, demakki to'g'ri deb o'ylayman o'sha narsa. Hayotingiz murakkablashtirib yormaganmisiz? Biz o'zimiz juda ko'p narsani murakkablashtiramiz. Misol uchun qanaqadir oddiy narsa ni juda katta bo'rtirib, qanaqa qilib buni ichidan chiqib ketaman deb o'ylaymiz. Aslida u juda ham oson. Aslida o'sha narsani o'rganishga harakat qilyapman hozir. Kimga murojaat qilyapsiz o'rganishga harakat qilish davomida? Aytmayman. Ya'ni psixolog bilan? Yo, psixolog emas. Oson bo'lyaptimi? Ya'niki foydasini his qilyapsizmi siz? Bilasizmi, men har doim o'zim bilan o'zim gaplashardim. Endi bilmayman, bu narsa hamma insonda bor deb o'ylayman. Baribir misol uchun rulda ketayotganimizda nimadir bo'lganda tobatom nimadir deymiz-ku misol uchun o'zimizga o'zimiz. Men juda ko'p shu narsani xayolimda o'ylayman. Shuna qilsam to'g'ri bo'larmikan? To'xta, nima deyapsan? Unaqa-bunaqa deb ketaman-da. Ko'pincha birinchi o'ylagan fikrim to'g'ri bo'lib chiqadi. Nimadir o'sha payt xayolim kelsa, o'sha to'g'ri bo'lib chiqadi. Keyingilari uje men murakkablashtirgan bo'laman.
ko'proq o'sha birinchi kelgan fikrga tayanish kerak deb o'ylayman. Bu mening fikrim. Balki boshqalarda boshqachadir. Sizning hayotingiz, sizning o'sha qarashlaringiz, ijodingiz barcha qiziq bo'layotgan bir paytda sizdan qanday fikrlar o'tadi? Nima uchun mening hayotim ular uchun qiziq degan narsa o'tadimi? Jahlingiz chiqmaydimi? Yo, jahlim chiqmaydi. Endi kasbimiz shu, biz shu kasbni tanlaganmiz. Tabiiyki insonlarga qiziq bo'ladi va bu narsa odamlarga qiziq bo'lgani uchun bizga ham qiziq bu narsa. Faqatgina noto'g'ri bo'lgan ma'lumotlarga, misol uchun bilasizmi, bitta fikr ketadi-ku, ikkinchisidan o'sha fikrni tasdiqlaydigan yana nechtadir faktlar ham keladi-da. O'sha narsa salmani o'ylantirib qo'yadi hozirgi kunda. Ijtimoiy tarmoqdagi o'sha muhokamalarni o'qib chiqasizmi har birini? Ba'zida o'qiyman, ba'zida o'qimayman. Ijodingizning kelajagini qayerda ko'rasiz, O'zbekistondami yoki boshqa chet davlatdami? Bu narsa haqida hech o'ylab ko'rmagan ekanman, lekin kasbimni chiroyli qilib davom ettirishni xohlayman. O'ynamoqchi bo'lgan rollarim, gavdalantirmoqchi bo'lgan xarakterlarim bor hali ichimda. Hali qilgan, ya'ni deylik 10%ni qildim hozircha. Mani nazarimda 100dan 10%ni qildim. Hali foydalanmagan qirralaringiz turibdi shunda? Ha. Mana Yulduz, xohlaymizmi yo'qmi? Bu gap ko'proq so'y oila davrasida turmushga chiqishing va farzandli bo'lishing kerak. Bu munosabat qachondan beri yoqmay qoldi sizga? Bu munosabat menda hech bo'lmagan, chunki mening uydagilarim hech qachon menga sen buna qilishing kerak, buna qilishing kerak deyishmagan. Bu borada oilamga rahmat aytaman, chunki o'qiyman deganimda o'qitishdi. Shu kasb orqali noniyman deganimda meni qo'llab-quvvatlashdi. Endi hozir odam boshqa shaharda yashaydilar. Uzoqdan bo'lsa ham gaplashamiz. Ovozimdan, anaqamdan hamma narsani tushunib biladilar. Onam bilan bizni juda ko'p narsa bog'laydi. Juda ham ko'p narsa. Mani yoshligimdan onamni, misol uchun shu kungacha qanaqib kelganlarini ko'rib, anglab kelganman. Kichkina yoshligimdan ko'rib anglab kelganman. Oila tashvishini, qanaqa og'ir bo'lishini, qanaqa og'ir kunlar bo'lishi mumkinligini, bunaqa og'ir kunlardan qanaqa qilib yana yiqilganingizdan keyin yana takroran turib, sekin-sekin yana tirmashib hayotga davom etish kerakligini, qanaqa chiqib ketish kerakligini men ko'rib kelganman. Shuning uchun meni oilamda unaqa narsa yo'q. Faqat bunaqa takliflar yoki fikrlar tashqaridan bo'lishi mumkin. Bu borada hech qiynalmaganman xullas. Bunaqa savollarga tutilmagansiz, demak. Endi tabiiyki, qarindoshlar aytishi mumkin, ular ham u darajada emas. Qachon endi deb qo'yishligi mumkin, ay xudo xolisa. Deyman, bo'ldi, o'tib ketadi. Yuqorida oila haqida gapirdingiz. Bugun qanday oilani orzu qilasiz? Endi yaxshi bo'lsin desam, bu juda bir umumiy javob bo'ladi, tabiiyki. Uning orasiga juda ko'p narsa kiradi. Qalban bir bog'liqlik bo'lsin. Bilasizmi, ba'zida misol uchun qarshingizdagi inson bilan gaplashasiz-ku, lekin u sizni eshitib, eshitmayotganligini farqiga borasiz. Ha-ha deb turish mumkin-da. U siz tushunishi mumkin, eshitishi mumkin, lekin siz bilan birgalikda uni yashashi ham kerak-da. Majburan sizni eshitishi kerak emas. U rostdan ham sizga taalluqli bo'lgan inson bo'lsa, u rostdan ham shundoq ham sizga intiladi, sizga ishonadi, sizga sizni eshitadi va sizni tushunishga harakat qiladi. Majbur bo'lmasdan shu ishlarni qilsin. Oila ichida shu narsani xohlayman. Shunaqa insonlar bormi-ki? Bor. Siz hayotingizdachi? Bor. Bor. Topdim. Lekin Yulduz, insonlar juda ham o'zgaruvchan bo'ladi, bilasiz. Men o'zim ham o'zgaruvchanman. Shunaqa? Qaroringiz qat'iy bo'lishi juda qiyinmi shunda? Beqarormisiz? Yo'q, unaqa emasman. Bilasizmi? Voqeaga bog'liq. Balki kayfiyatingizga bog'liqdir. Voqeaga ham bog'liq. Birinchi voqeaga bog'liq, keyin kayfiyatga bog'liq. Ba'zida bilasizmi, umuman
kerak emas bo'lgan narsalarga qaror beraman de. O'shanda meni yonimda bo'lgan insonlar meni to'xtatib turadi. Ha, to'xta, u kerak emas deyshadi de. O'ylamasdan balki. A ba'zida juda ham yaxshi o'ylab qarorimni beraman. O'zgaruvchan bo'ladi, hamma inson o'zgaruvchan. Chunki inson bir kunda, bilasizmi, kayfiyati necha marta o'zgaradi. Necha marta to'g'ri yoki noto'g'ri qaror beradi. O'sha paytda yoningizda haqiqatan ham sizni tushunib anglaydigan inson bo'lsa, o'shandan yordam ola olasiz. Bo'lmasa o'zingiz baribir biz insonga muhtojmiz-da. Ehtiyojimiz bor. Ehtiyojimiz bor. Qanday intervyularga borasiz yoki qanday intervyulardan chetroqda yurasiz? Bilasizmi, men intervyu berishni o'zi yoqtirmayman. Bitta kadr 10 ta dubl qilish osonroq intervyudan ko'ra. Kinolarda yoki kinolarda yoki syomka jarayonida yoki teatrda 10 ta spektakl o'ynasam, men uchun osonroq. Chunki intervyuda bilasizmi, inson aytadigan gapi bo'lishi kerak-da. Chunki buni insonlar ko'radi, noto'g'ri ma'lumot berib qo'yishi mumkin. Insonlarni boshqa narsaga yo'naltirib qo'yishi mumkin, bilasizmi? O'shaning uchun inson bilish kerak nima deyish kerakligini. O'shaning uchun men juda qo'rqaman intervyularga kelishga. Masalan, aytishadi-ku, men bu yerda masalan qanaqasini fikring, o'shalarni berishda qo'rqaman, chunki buni insonlar ko'radi. Hozirgi kunda ko'rib kelayotgan intervyularim tushuntirish qiyin. Ham yig'lagis keladi, ham kulgis keladi. Savolni o'zlar, misol uchun deylik, ayol kishi bilan erkak kishi intervyu qilyapti. Shunaqa tarbiyasiz, shunaqa hurmatsiz savollar, shunaqa bir etiketga to'g'ri kelmaydigan savollar keladi, bilasizmi? Intervyular, umuman shou biznesimiz sal boshqacharoq tomonga ketib qoldi de hozir. Yulduz, o'sha savollarni to'g'ri berayotganligini his qilasiz, noto'g'rini his qilasiz, lekin o'sha ro'parasida o'tirgan, masalan, qiz masalan bo'lsa yoki ayol bo'lsa, balki shu savollarga loyiqdir deb o'ylaysizmi? Loyiq bo'lsa chaqirma. Nima qilasan ko'rsatib? Nima qilasan shu savollarni berib? Nima qilasan undagi shu javoblarni eshitib? Hech narsa o'zgarmaydi, bilasizmi? Insonlarga tarbiyasiz narsalar kerak emas. Foydasi bo'lmagan narsalar kerak emas-da insonlarga. Masalan, insonlarga nima kerak deb o'ylaysiz? Bir marta mamnaqa narsa bo'lgan. Zarb degan film bor. Nozim To'laxo'jayev olganlar, men u yerda rol ijro etganman. O'sha filmda nogiron o'g'lim bo'ladi. Poliomielit kasalligi chalingan bir bolakay. Premyera bo'ldi. Premyeradan keyin meni bitta tanishim menga yozdi. Yulduz dedi. Katta rahmat sizlarga shu filmni ishlaganingizlar uchun. Meni bitta o'rtog'im bor dedi. Uni ham shunaqa poliomielitga chalingan bitta ukasi bor ekan dedi. O'sha qiz o'sha kuni o'sha premyeraga borgan ekan. Filmni ko'rib menga shunaqa yig'ladi-ki dedi, "Meni shunaqa ukam bor. Men endi bildim, men u uchun kurashishim kerak, harakat qilishim kerak. Men shu qizga o'xshab, unga yordam berishim kerak, unga meni mehrim juda ham kerak ekan" dedi. Bu narsani men eshitib, bilasizmi, qanaqa xursand bo'ldim. Chunki meni Gerayinim kinodagi o'g'li uchun kurashadi u yoqda. O'g'li doirachi bo'lishga harakat qiladi-da. Lekin kasallik xalaqit beradi unga. Lekin shunda ham kurashadi, yordam beradi. O'sha doira nimalarni o'rgatish uchun ustozga olib boradi, qiladi, ya'ni shuna, ya'ni kurashadi. Men bu narsani eshitib juda ham xursand bo'lgandim. Demak, shu film bitta insonga qanaqadir yordam berdimi? Hayotida davom etish uchun, ukasi uchun kurashish uchun yordam berdimi? Demak, biz buni uddasidan chiqdik. Insonlarga hozir shu kerak. Insonlarga turli xil muammolardan qanaqib chiqib ketish mumkinligini ko'rsatish kerak. Filmlarda mayli, hozir misol uchun ko'pchilik kitob o'qimaydi, no filmlarda filmlar bor, seriallar bor. Bularni hammasini ko'rsatib, insonlarga, insonlarning qalbiga yaqin bo'lgan narsalarni ko'rsatib olib chiqsa bo'ladi. Yulduz, siz ijro etgan rollar yoki klipdagi yoki kinodagi rollar hammasi foydali insonlar uchun deya olasizmi? Kliplarimda unaqa deya olmayman. Lekin har doim o'zimga yaqin, energiyamga yaqin,
narsa bo'lishni xohlaganman va shunaqa proyektlarda chiqishga harakat qilganman. Filmlarda bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin filmlarda, spektakllarimizda, filmlarimizda. Shu kungacha o'zimga yaqin, yuragimga, qalbimga, energiyamga yaqin bo'lgan narsalarni o'ynab kelganman va buning uchun Xudoga behisob shukr. Yuqorida teatr haqida ozgina gapirib o'tib ketdingiz, mana hozir spektakl dedingiz. Qaysi teatrdasiz bugun? Didor teatrida. Anchadan beri bilaman, Didor teatridasiz, lekin orada shu kino bilan band bo'lganingiz uchun ketganligim sababli Didor teatridagi spektakllarga qatnasha olmadim oxirgi paytlarda. Hozir haftada necha kun masalan teatrda? Hozir endi keldim. Endi u yerda spektakllar namoyishi bo'lib o'tilishi rejalashtirilmoqda. Sekin-sekin Xudo xolisa u yerga ham boraman. Juda ham sog'inganman. Didor teatri umuman boshqa bir makon. Umuman boshqa bir nafas bor u yerda. Rahmatli ustozimiz Bahodir Yo'ldoshev o'tib qolganlaridan keyin teatrimiz huvullab qoldi. Ularning nafaslari, ularning bizga gapirgan gaplari, bergan daldalari umuman boshqacha edi. Mana siz hozir yuqorida so'radingizki, shunaqa insonlar bormi deb. Hech narsa demasdan seni tushunadigan, senga dalda beradigan. Rahmatli Bahodir aka shunaqa edilar. Men bir kuni shunaqa yig'lab kelganman teatrga. Shunaqa bilasizmi? Har bitta insonning hayotida muammo bor, og'ir dard bor. Har bitta insonning shunaqa bir kunda kelganman, oldilariga kirib kelganim bilan shunday qaradilar. Oldimga dedilar. Yig'lamagan edim o'sha paytda. Bahodir aka dedim, keldimga dedilar. Shuna chaqirdilar. Shunda quchoqladilar demani. Hayotda bundan ham og'ir bo'ladi. Tayyor tur hamma narsaga dedilar. Bitti shu gap meni qanaqa oyoqqa turg'izganini bilmaysiz. Qala sizni eshitmadi? Eshitmadi. Nima bo'lganini bilmadi u odam. Yuragimdagi, yelkamdagi hamma narsa shunda tushib ketdi-da. Men qaytadan turdim. O'shandan keyin bor bunaqa insonlar. Bunaqa insonlar dunyoda bo'lmasa, biz juda ham qiynalamiz, Meron. Va shunaqa inson bo'lishga intilish kerak. Misol uchun yordam so'raydigan insonlar juda ham yordamga muhtoj bo'lgan insonlar juda ham ko'p hozirgi kunda. Siz bitta tabassumingiz, siz bitta dalda berishingiz, "Ke, men senga yordam beraman, qo'limni tut" deyishingiz u insonni qayta tirilishiga, qaytadan yiqilgan joydan qayta turishiga sabab bo'ladi. Bunaqa insonlar ko'p. Ayollarga maqtov yoqadi. Ularni doim chiroyli so'zlar bilan, endi ulug'lash noto'g'ri bo'lar. Ularga qanaqadir yaxshi fikrlar aytish kerak deydi. Qay darajada aldanishga moyilsiz? Aldanishga emas. Bu narsalarni etib o'tgan, sanab o'tgan narsalaringizni hammasini ayol kishiga qilish kerak. Shunda erkak kishiga qilish kerak emas, faqat ayol kishiga qilish kerak. Yo, nimaga? Inson nimaga ayol va erkak bor? Ikkalasi ham bir-biri uchun qilish kerak, lekin ayol kishi bilasizmi? Deylik, erkak kishi bu narsaga 50% ehtiyoji bor, ayol kishining 100% ehtiyoji bor. Biz ko'p gaplashyapmiz, ayollarga nima kerak? Ayollarga sevgi kerak dedi. Mana yaxshi ustoz aktrisamiz Nigora Karimova bilan suhbat qilganimizda sevgiga muhtojman, e'tiborga muhtojman dedi. Bugun keling, turmushga chiqmagan hali qish sifatida yoki shu bo'lajak kelin sifatida masalan, turmush chiqasizki baribir bo'lajak ona sifatida deyish masalan, kelajakda erkaklarga nima yetishmayapti? Ya'ni qarshi jins vakili sifatida. Men unaqaga ajratib qo'ya olmayman. Ajrimlar ko'pligini nima bilan o'zingizni shaxsiy fikringiz bilan? Mana qarang, men boy yuqorida bejizga aytmadim, qalban tushunsin deb. Eshitish bilan eshitish farqi bor. Juda ko'p oilalarda o'zimni ham misol uchun kursdoshlarim yoki o'rtoqlarimni oilasini ko'raman-ku.
Nima yetishmaydi, bilasizmi? Ular bir-birini eshitmaydi. Tushunmaydi balki. Shunda. Tushunishgacha eshitmaydi. Tushunish uchun eshitish kerak. O'sha eshitishda qolib ketadi-da. Misol uchun, men sizga nimandir tushuntirib berayotganimda, siz o'zingiz tomonlama eshitasiz, to'g'rimi? Va o'zingizga kerakli bo'lgan ma'lumotni eshitasiz, to'g'rimi? Menga bu kerakli bo'lgan ma'lumotchi. U narsani men sizga aytib beryapman-ku. Ya'ni kim insonlar hozir bilasizmi? Faqat o'zi kerak bo'lgan ma'lumotni qabul qilyapti. Qarshisida o'tirgan insonni nima demoqchi bo'lganini, unga nima kerakligini, u nimaga muhtoj ekanligini eshitmayapti. Biroz insonlarga ochilishingiz qiyin bo'lgan, to'g'ri. Men buni tushunib aytayapman. İnşanışınız kıyım bu koyanlığı hakkında. Mayla o şey, tört insan hop, mayla. Deki insan için tört insan kemlik kıyım değil mi? Yakında Instagram'a, istoryam'a bir de video koydum. Bilmiyorum onu koyduğunuz mu yok mu? Bir de şu kravatın üstüge uzun otur. 5-6 Mart'ta sakir adı. Ben şuna kıyım insan mı? Bana, ben şuna kıyım insan mı? Ben şuna kıyım insan mı? Lekin bunlar sana tört düşünmüş müydü? Ben insanlarga juda ham ochiqman. Munosabatlariga masalan. Munosabatlariga. Mana misol uchun qarang, bitta misol yana sizga. Misol uchun ko'chada yuraman. Deylik, men umuman pardozsiz yurishni yoqtiraman. Va deylik, do'konga chiqishim kerak yoki qayergadir chiqishim kerak bo'lsa, men chiqib kelaman, pardoz qilib o'tirmayman u narsaga, chunki insonlar pardozsiz bo'lishi bu normal holat. Pardoz bilan chiqib do'konga yoki bilmayman ko'chaga mashinani yoqish uchun chiqish uchun pardozsiz yurish bu normal holat. Kim buni normal holat deb aytadi? Bu narsani insonlar ne normal holatga keltirib qo'ygan, bilasizmi? Voy anuni ko'rdim. Hayishi boshqacha ekan, deydi-da misol uchun. Hech narsa boshqacha emas. Hamma narsa shu, faqat pardozsiz. Insonlar kerak emas standartlarni to'g'ri deb biladi hozir. Muhim emas narsalarni bugun muhimga aylantirishgan. To'g'ri, to'g'ri. Misol uchun Instagramda deylik, bepardoz. Bepardoz rasm qo'yasiz, qo'yishingiz mumkin. Pardozli rasm qo'yishingiz mumkin, to'g'rimi? Pardoz qilib. Va xolanki pardozli, pardoz qilib rasm qo'yganingiz bu to'g'ri, normal holat hozirgi kunda. Tabiiy holatda chiqqaningiz. Tabiiy holatdan ko'ra bu holat normalga aylandi, chunki insonlar uni standart darajasiga chiqardi. Qachon bu o'zini joyini topadi deb o'ylaysiz? Bilmayman qachon bo'lishini, lekin tezroq bo'lishini xohlayman, chunki ko'pchilik ayollarimiz, ko'pchilik qizlarimiz mana shu narsa moda ekan, mana shu narsani qilishim kerak deb o'ziga o'zi juda ko'p xato qilyapti. O'zgartirishga moyilligi kuchayib ketdi. Tashqi ko'rinishingizga qay darajada e'tiborlisiz yoki tashvishlanasiz siz? Har bir ayol kabi e'tiborliman. Qancha vaqtingizni ajratishingiz mumkin deylik masalan? Nimaga? Masalan, biz bilmaydigan sport turlariga qatnashishingiz mumkin. Sizning tashqi ko'rinishingiz siz nima yeyotganingizga bog'liq. Bo'ldi. Uyingizda pishirilgan bir kosa shirin, issu ovqatingiz ko'chada yeyotganingizdan 1000 marta foydali. Boshqa hech qanaqa sir yo'q. Tabiiyki, sport bu birinchi o'rinda. Buni har bir inson qilishi kerak. Bir paytlar shunday bir gap tarqagan edi. Yulduz Rajabova bir qanaqadir tuzalmas kasallikka uchrabdi. Yo bo'lmasam, unda qanaqadir bosh qismi yoki miya qismi bilan bog'liq qanaqadir muammosi bor degan. Shu qay darajada to'g'ri edi? To'g'ri. Juda ko'p yildan beri boshim qiynab keladi, boshim og'riqlari bor, lekin u migrenga bog'liq. Migreni bor insonlar meni tushunishi mumkin, anglashi mumkin. U bosh og'riq bilan hech narsa qila olmaysiz-da. Ba'zida shunaqa og'riydi, hech qanaqa dori yordam bermaydi. Uni davosi, uni yechimi qayerda masalan? Uni davosini olishga harakat qildim, lekin nimagadir yordam bermadi. Qiyin, o'zi bilasizmi, migren men nechta doktorlarga murojaat qilganimdan keyin shunaqa bir fikrga keldimki, u tuzaladigan kasallik emas. Uni o'sha qanaqadir usullar bilan og'riqni pasaytirish mumkin, yoki tam 6 oylik qanaqadir ukollar bor, ukolni qilasiz, 6 oy boshingiz og'rimaydi. Mana shunaqa bir usullar bor, shulardan foydalanyapman hozir. Zerikarli bo'lishdan qo'rqasizmi? Men birov uchun zerikarli bo'lishdan umuman qo'rqmayman. Agar men birov uchun zerikarli bo'lsam, uni qarashlari yoki fikrimi? Fikri. Menimcha hech bir inson zerikarli bo'lmasa kerak bu dunyoda. Did to'g'ri kelmasligi mumkin. Faqatgina dunyo qarashlari. Dunyo qarashlari farqli bo'lishi mumkin, lekin
zerikarli inson. Biror masalani bilmadim deyishdan uyalasizmi yoki uyalmaysizmi? Bilmayman deyishdan va umuman uyalmayman. Umuman uyalmayman. Ba'zida shunaqa murojaatlar bilan shu narsani bilmaysam, yo'q, bilmayman deb turaman. Chunki biz insonmiz, hamma narsani bilish amri mahol narsa-da bu. Bilmayman. O'zingizni boshlovchilikda ham sinab ko'rdingiz. Bugun afsuslanasizmi mana shu faoliyatingizda, hayotingizda bo'lib o'tganida? Yo'q. Hayotimda bo'lib o'tgan hech narsadan afsuslanmayman. Nima, o'zingizni o'sha paytda zo'r boshlovchi bo'ldim dedingizmi? Bugun bu agar zo'r boshlovchi bo'lganingizda nima uchun bugun ham siz faoliyatni davom ettirmayapsiz? Zo'r boshlovchi bo'lish uchun zo'r proyekt bo'lish kerak. Hozir 10 yil oldingi nimada qolib ketganmiz-da. Yani 10 yil rivojlanmadi media. Buni qanday qilib bilasiz? Ancha rivojlanmadi. Ancha. Buni qayer bilan solishtirasiz masalan? Qanday solishtirib bilasiz? O'lchamlaringiz qanday masalan? Uzoqqa borish kerak emas, Qozog'iston. Yaqinimizda. Turkiya. Biz ko'rayotgan va ko'ra oladigan mamlakatlarimizni o'sha ularni mediasi. Bizada bilasizmi, shunaqa ko'p zo'r kadrlar bor. Shunaqa zo'r aktyorlar bor. Oo, bizada qanaqa zo'r aktyorlar bor. Keling, o'shalardan 3 tasini sanab bering. Bizada qanaqa zo'r rejissyorlar bor. 3 ta aktyor yoki aktrisani sanab bering. Yo'q. Ko'p bizada chunki, bitta emas. Yo'q, xo'p bo'pti, biz endi hammasini sanagan vaqt yetishmaydi. Qolganlar xafa bo'lmaydi, deyarli. Farhod aka, Abdullayev. U insonni bilasizmi? Hozir necha yoshdalar? Haligacha nechta ochilmagan qirrasi bor shu aktyor, bilasizmi? Juda kuchli aktyor. Farhod akani shunaqa bir kuchi borki, proyekt yo'q. Tushunyapsizmi? Yana ikkita. Sizga o'shalar qiziq, ha? Hayolimda shunaqa hammasimda gavdalanib keldi-da. Qiyin. Karim aka. Mirhodiyev. Mirhodiyev. Va yana bir inson, ular bilan men hozirgi kunda gaplashish armon bo'lib qolgan ular bilan Baxtiyor aka Qosimov. Aytib o'tmoqchi bo'lgan fikrim, bizda kadr va aktyor, rejissyorlar juda ham ko'p. Bizda faqatgina bu narsani qo'llab-quvvatlaydigan shunaqa zo'r proyektlarni qiladigan insonlar yo'q. Qayerda bor unda? Juda ko'p joylarda bor. Biz misol uchun agar o'zimizni mana shu kinoindustriyani rivojlantirsak, biz ham mundoq orqamizga qarasak juda ham katta o'tmishimiz bor deb sani. Men tarixga kirmayapman hozir. 90-chi yillar, 80-chi yillar, 60-chi yillar, urush paytidagi yillar juda katta o'tmishimiz bor deb sani. Bizning millatimizni juda katta o'tmishi bor. Juda katta proyektlar qilib, juda zo'r proyektlar qilib, biz ham jahon miqyosiga chiqa olamiz. Biz ham qila olamiz shu narsani. Bizga buning uchun hamma narsa tayyor, hamma narsa bor. Aktyorlar bor, rejissyorlar bor. Faqat qo'llab-quvvatlash yo'q. Fikringiz, kim qo'llab-quvvatlash kerak? Kino industriyani sevadigan, kinoni sevadigan insonlarni qo'llab-quvvatlashi kerak. Bugun o'sha kino industriyani sevadigan, kinoni qo'llab-quvvatlaydigan, balki ularning fikricha arziydigan aktyor, aktrisalar yo'qdir. Yoki arziydigan kinolar yo'qdir. Men bu fikrga qo'shilmayman. Umuman siz aytayotgan insonlar professional aktyor, aktrisa emas. Chunki professional aktyor, aktrisa va professional rejissyor unaqa bo'lmaydi. Balki o'sha loyiq emas deyolmaymiz o'yin. Xo'p, balki ular o'sha qo'llab-quvvatlashga ham qaramas professionallar. O'zini kasbini sevgan inson nima uchun birovni qo'llab-quvvatlashini kutib yashaydi? Shunchaki oddigina qo'llab. Biz yashayapmiz-ku. Kutib yashayapsiz masalan. Kutib yashayman. Qachon bu kutganlaringiz natijasini berishini onib-ku, g'alati emasmi? Qiyin emasmi? Qiyin. Juda qiyin. Lekin men hech kimni xafa qilmoqchi emasman. Hamma hozirgi kunda qanaqadir bir
kichkina bo'lsa ham ijod qilishga, yangilik qilishga harakat qilyapti. Lekin hozirgi televizorda chiqayotgan seriallarni ko'pi faqat pul uchun qilinyapti. Va galochka uchun. Nima uchun o'sha seriallarda siz yo'qsiz? Men qanaqa qilib boraman ularga, Meron? Takliflar yo'qmi? Takliflar bor, lekin nimasi to'g'ri kelmaydi shunda? Darajasimi? Aytmanku, hech kimni xafa qilmoqchi emasman. Hech kimni xafa qilmoqchi emasman. Lekin hozirgi qilinayotgan narsalar professionalizm emas. Oddiygina o'sha yo'l-yo'lakay ekan. Men u yerga borib nima qilaman? Lekin men xarakter ustida ishlashim kerak, rol ustida ishlashim kerak. A o'tdaman nima qilaman? Sizdan katta ustozlarni ko'ryapmiz-da o'sha seriallarda. Ular shunda siz aytayotgan narsalarni o'ylamasdan faoliyat yuritmoqda? Yo'q. Bu fikriz ozgina noto'g'ri chunki oila ham bor. Oilani tebratish bor. Demak, bu qarashlaringiz siz oila qurganingizdan keyin o'zgarishi mumkin ekan. Sizda ham oddiy yoki arzon seriyali. Nimaga, mani hozir ham oilam bor, mani ota-onam bor. Ya'niki shaxsiy oila haqida gap ketyapti. Ularning shaxsiy oilasi borligi uchun mayli qanaqa serial bo'lsa ham, o'sha daromadi kelib turibdi deb ular ko'nib, o'sha seriallarda yurgan bo'lsa, sizning shaxsiy oilangiz yo'q. Ya'ni o'zingizning umumiy oilangiz bor. Shaxsiy oilaga bo'lingandan keyin bu qarashlaringiz buzilib. Yo'q, unaqa emas. Chunki men shu paytgacha oilamga yordam berib kelgan insonlardan biriman. Mani demoqchi bo'lganim ba'zida bo'lishi mumkinki, shunaqa to'g'ri, men hech kim mana qilmoqchi emasman. Oila tebratish hozirgi kunda juda ham qiyin. Juda ham qiyin. U insonlarni qoralamayman men. Qoralash emas, bu yerda yulduz shaxsiy fikrlar, sizning qarashlaringiz haqida gap ketyapti. Ular misol uchun rozi bo'lyapti-ku o'sha narsaga. Men bilaman nima maqsaddan rozi bo'lyapti. Men bilaman. Nima qilsin boshqa, iloji yo'q. Lekin men hozir qarang, men institutda o'qib yurgan paytlarimda juda qiynalib o'qiganman. Nimadan qiynalib o'qigan? Pul tomonlama. Biz 4 ta qiz kursdoshlarim bilan non bor-ku, nonni olib, duxovkada uni kesib, suxari qilardik. Va butun kun o'sha suxarikni yeb yurardik. Yaxshi bahoga o'qib, stipendiyamizni 5lik olish uchun qolgan gumanitar fanlarni ham yaxshi o'qib, stipendiyamizni olishimiz bilan turadigan ijaradagi kvartiramizga berardik. Pul tejash uchun inson o'zini o'zi hamma yoqda uddalay biladi. Lekin oilangiz bor bo'lgan paytda siz u oila uchun o'zingizni qaysidir qarashlaringizdan voz kechib, mamlaka joyiga borib, pul ishlashingizga to'g'ri keladi. Mani fikrim bu. U insonlar arzimaydimi zo'r proyektlarda ishlashga? U insonlar arzimaydimi? Bizni Telba, esingizdami Telba filmi? Shunga o'xshagan film oxirgi marta qachon chiqdi? Odamlar sog'ingan, odamlar bizni milliy komediyalarimizni sog'ingan, odamlar bizni milliy kinolarimizni sog'ingan. Serial hozirgi kunda butun dunyoda kino emas, serial birinchi o'rinda turadi. Serial bilan insonlarni diqqatini olishga harakat qilyapti butun dunyo. Bizdagi serial, serialsa deydi odam. Hozir misol uchun bizni qutqarib qolgan narsa, men 3 yil davomida bizni deyotganim meni va ba'zi bir hamkasblarimni madaniyat vazirimiz Ozodbek Nazarbekov shu Mendirman Jaloliddin milliy serialiga qo'l urib, Turkiya bilan hamkorlikda olishga qaror qilib, nimaga bu narsani qildilar? Bizi yana ham o'sishimiz uchun. Meron, biz u yerga borib 3 oy ot, qilich va turk tili darslarini oldik. 3 oy bu kichkina muddat emas. Lekin Mendirman Jaloliddin o'sha seriali tomoshabinlarning ishonchini oqlamagandek bo'ldi nazarimda. Chunki u qadar shovshuvli emas. Turk telekanalida yoki boshqa davlat telekanallarida ketgan serialdan 5 yildan keyin olib kelib, bizni masalan nufuzli telekanallarimiz qo'ygan seriallar undan ko'ra muvaffaqiyatli, undan ko'ra tomoshabini ko'p.
bo'ldi. A mendirman hech qayerda ketmasdan bizni davlatimiz uchun yoki bizni millatimiz uchun ishlandi. U qadar shov-shuv bo'lmadi. Reklamalar joyida, prezentatsiyalar, aktyorlar hammasi mana joyida professionallardan foydalandi. Ammo qayerda kamchilik yoki nimaga boshdan negativ boshlandi. Nimaga turklar aralashgan, nimaga ular unaqa qilgan, nimaga mamnaqa qilgan. Mamnaqa negativ bilan davom etdi-da u narsa. Lekin buni biz misol uchun men Ozodbek akaning fikrlarini tushundim. Faqat bizning uchun emas, balki bizning mana shu tariximizni chet elga sotish uchun biz jahon standartlariga mos bo'lgan aktyor, aktrisalarni jahon standartlariga javob bera oladigan bir proyekt bo'lganligi sababli shunaqa bir tandem bo'lish kerak edi. Haftada bir marta ketganligi serialni. Chunki butun dunyoda bitta seriya haftada bir marta chiqadi. Bizda ham xuddi shu narsani qilishga harakat qilishdi. Hozir endi ikkinchi sezonimiz ham xuddi shunaqa bo'ladi, lekin haftada bir marta chiqadi. Chunki qarang, biz olib kelgan 13 ta seriyamiz bor, 13 ta bo'lim birinchi sezon. Agar biz uni 1 soatdan qo'ysak, u 13 kunda tugaydi. Uni biz butun dunyo qanaqa qo'yayotgan bo'lsa, biz ham shu narsani qo'llab ko'rmoqchimiz. Qo'llab ko'rmoqchimiz. Chunki qarang, kunlik serial olish juda ham qiyin. Siz hozir kinoni ichida bu narsa borligini bilasizmi yo'q bilmayman. Qarang, misol uchun bitta serial olinadi bizda. 60 ta bo'lim deylik. Bo'ldi, u ketdi, 2 oy olinadi. 2 oy hech narsa yo'q. O'zim deb qaraganda, har hafta misol uchun Turkiyada yoki Qozog'istonda yoki boshqa joylarda bir hafta chiqadi. Bitta serial, bir hafta ichida ikkinchi seriyasini olishadi. Uchinchi hafta uchinchi seriyasini olishadi. Mana shunaqa ketsangiz, ish har kuni bo'ladi. Olayotgan ishingiz ham, olayotgan serialingiz ham shunga qarab sifatli bo'ladi. Tushunyapsizmi? Bir kunga misol uchun 30 ta, 35 ta epizodni qo'yib qo'ymaysiz-da? Chunki u sifatsiz bo'lib qoladi ekan. 35 ta epizod tasavvur qiling, bir kunda olsangiz. Yana ham sifatli bo'lish uchun, yana ham shu narsani bir nima qilish uchun qo'llashga harakat qilindi u yoqda. Endi serialimizni tomosha qilish qilmasligini albatta hammaning o'z fikri. Biz jonimizni berib ishladik. Tomoshabinimizga yoqsin deb. O'zbekistonda ham shunaqa masshtabli proyekt bo'lsin deb Ozod aka harakat qildilar. Biz harakat qildik. Turkiya tomonidan harakat qilishdi. Yaxshi narsa chiqdi. Yomon narsa chiqmadi. Juda ham yaxshi chiqdi. Juda ham katta mehnati bor bir proyekt chiqdi. Juda ham bir katta sevgi bor, muhabbat bor uni ichida. Har bitta turk aktyorini, o'zbek aktyorini o'tta hech kim san usan, san busan deb ishlamadi. Biz aka ukamiz, biz bir oilamiz deb ishlandi u yoqda. O'shaning uchun u serial ichida juda ham katta sevgi bor. Va bu sevgini ko'rish va ko'rmaslik tomoshabinlarimizga havola, tabiiyki. Tabiiyki. Lekin bir soatlik bizni qilgan mehnatimiz, bizni ko'rsatmoqchi bo'lgan oz bo'lsa-da kichkina tariximiz insonlarga yoqsin deb shu narsaga qo'l urgandik. Taraflar dasturida bugun siz qaysi tarafda ekanligingizni yetarlicha aniqladik. Dasturimizni ko'rganimizdan xursandmiz. Sizni ushbu loyihamizda doim kutib qolamiz va jon berib, jon kuyiktirib qilayotgan qaysidir ma'noda ishlaringiz, faoliyatingiz yoki ijodingizga aslo ko'z tegmasin. Rozilik insonlardan, tabiatdan, yaratgandan, hayotingizdan rozilik bugungi kunday hech qachon tark etmasin. Sizni doim yonib turgan ko'zlaringiz va go'zal tabassumingiz bilan sevamiz. Xush kelibsiz. Rahmat. Taklif qilganingiz uchun rahmat. Davomli bo'lsin. Muvaffaqiyatli bo'lsin. Va shu fursatdan foydalanib barcha insonlarga yaxshilik tilayman. Barcha insonlarga sog'lik tilayman. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar, bir-biringizni xafa qilmanglar, bir-biringizni yaxshi ko'ringlar. Imkoni boricha doimo to'g'ri niyat qilishga harakat qilinglar.